Qurolli Kuchlarining 34 yilligi hamda Vatan himoyachilariga atalgan arzimas she'r. Sizsiz tinchlikning fidoilari, yovlarga nishon bo'lgan qalqonlari, serjantdan generalgacha bo'lgaysiz xizmatda, aslo o'zingizlarni o'ylamaysiz hatto bir muddatga. Amal qilib harbiy qasamyodlarga, sirni aytmay har qanday g'animlarga, hamisha ona vatan tinchligin o'ylab, yosh O'zbekistonning nurli kelajagin ko'zlab, kerak bo'lsa shirin joningiz qilarsiz fido vatanga, lek aytmaysizlar minnat ila hech tanga. Bor bo'lingiz, xalqimning qahramonlari, Amir Temur, Sohibqironning pahlavonlari. Doimo bo'larsiz hushyoru sergak, tushingizga kirsa-da hattoki go'zal kelinchak. O'zbekiston bayrog'in saqlaysiz yovlardan, urushga olov yoquvchi g'animlardan. Hamisha qaynaysizlar xizmatda hushyor, Yaratgani o'zi sizlarga bo'lsin yor. Yashangizlar istifoda nuroniy otaxonlar bo'lib, yurtimiz faxrini shuhratlarga to'ldirib. Sizlarsiz yurtda hayot bo'lmagay go'zal. Qobul Osmonning arzimas so'zlaridan bo'ldingiz g'azal.